Narx bilan raqobat qilish bu bankrotga eltuvchi yo'l. Ko'pchilik o'ylaydi, arzonroq qilaman, ko'proq mijoz keladi. Boshida ishlagandek tuyuladi, ammo vaqt o'tgach nima bo'ladi? Marja tushadi, reklama uchun byudjet qolmaydi, sifat yomonlashadi, servis pasayadi, mijozlar sodiqligi yo'qoladi. Siz kichik jangda yutib, urushni yutqazasiz. Arzon narx uchun kelgan mijoz eng sadoqatsiz mijoz. Ertaga kimdir sizdan arzonroq qilsa, u darrov o'sha tomonga o'tadi. Narxni tushirish bu o'zingni o'chirish. Narx bilan raqobat qilganingizda o'zingizni noyobligingizdan kechasiz. Oddiylarga aylanasiz. Narx bu marketing. Arzon narsa bu arzon, chunki sifatsiz degan signalni beradi. Ayniqsa ta'lim, xizmat va qurilish sohalarida bu signal kuchli. Narx o'rniga nimani taklif qilamiz? Noyob taklif. Siz boshqacha, hech kimga o'xshamaysiz. Xizmat, wow effekt beradigan servis, kontent, qiymat orqali ishonchni sotasiz. Jamiyat, brend atrofida emotsional bog'liqlik yaratasiz. Xarid Beton o'z kategoriyasida hech qanday katta chegirmalar e'lon qilmaydigan kompaniya, lekin har doim yetakchi. Nega? Chunki kompaniya narx bilan hech qachon raqobat qilmaydi. Suyuq beton ishlab chiqarishda dunyoning so'nggi texnologiyalaridan foydalanadigan ushbu zavod o'z mahsuloti sifati uchun har qanday sarmoyaga tayyor. Ular sifat, tajriba va qiymat yaratadi. Shuning uchun mijozlar xursand bo'lib, beton narxini tortishmasdan to'lashga tayyor. Narx bu sotish quroli emas. Bu brend pozitsiyasining belgisi. Narx bilan urushish bu umidsizlar strategiyasi. Qiymat bilan raqobat qilish katta brendlar yo'li.